Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha qonuniy reyslar haftasiga 4 kun, dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari Toshkent avtovokzalidan прямой Moskva shahrining Kotelniki metrosigacha amalga oshiriladi. Undan tashqari, Toshkent Kazan, Набережные Челны, Nijnekamskiy, Kazan, Ufa, Perm yo'nalishlari bo'yicha esa seshanba, juma kunlari Toshkent avtovokzalidan soat 18:00 da avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilgan. Sizga ham xuddi shunday ishonchli narxlarda ishonchli biletlarimiz kerak bo'lsa, komfort avtobuslarda manzilingizga yetib olmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi ishonchli raqamlarga qo'ng'iroq qilib, savollaringizga batafsilroq ma'lumot olsangiz bo'ladi. YouTube, Instagram, Facebook, Telegram kanallarimiz hammasi ishlab turibdi. Ularga yozsangiz ham joylaringizni onlayn bron qilib qo'yishadi. Bizning avtobusimizda siz uchun yaratilgan barcha shart-sharoitlar, qulayliklar mavjud bo'lib, ikkita monitor, ikkita kuler, зарядчик moslamalari, qishin yozin ishlaydigan konditsionerlar. Undan tashqari, siz o'zingiz bilan 50 kilodan 60 kilogacha yuk olsangiz bo'ladi. 51 ta места dan iborat komfort avtobuslarimizda hech qanday ortiqcha odamlarsiz manzilingizga bexavotir yetib olishingiz mumkin. Hoziroq bizga bog'laning. Shoshiling, biletlarimiz soni cheklangan. Tanlovda adashmang.